Uluslarınız baxtına, qizlarınız, balalarınız baxtına sağ-salamat yurgaysiz. 100 yaşa kelgandan buyon tavba o'tmak nasib etsin, umringiz uzoq bo'lsin. Shu enam bilan birga yashashibdan qarg'aysizlar. 100 yaşa kelgandan shu enam yoningizda turib, kelib tavba o'tmak nasib etsin. Shu enamizdan ham bir yaxshi niyat eshitamiz. Qani, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli qizlarim, kuyovlarim, aqliqlarim, og'aynilarim, qaynog'am, qo'shnim. Hammaga sog' salomatlik tilayman. Endi mana bugun boboyimni tug'ilgan kuni ekan. Boboyimga uzoq umr tilayman. Sog' yurgay, meni baxtima hamma vaqt omon bo'lgay, sog' bo'lgay. Meni asosiy xususiy doktorim bu. Meni baxtima omon bo'lsin. 100 yoshlarga ketsin. 100 yoshga kelsin deysizlar, biriga 101da aytmaysizlar. 101 emas, 102. Kim qarasang 100 yosh. Bo'ldi. Ko'rib aytdim, 126 yosh. Iloyim aytgan bizga sen tabrikimiz, umringiz uzoq bo'lsin. Shu 150 yashagandan gap tavba o'tmoq nasib etsin. Shu aqliqlaringiz, bolalaringiz baxtına sog'-salomat yurgaysiz. Shu otamizdan ham bir yaxshi niyat eshitsak, keyin Xorazmcha qo'shiqlar bilan davom etaveramiz. Qani, marhamat. Shu yuqorida men xususimda aytilgan gaplarni hammasi ijobat bo'laversin. Endi bu ro'za Ramazon oyida kimki yaxshi niyat qilsa, tilak tilasa, ijobat bo'larmish. Doim shu sizlarni tilaklaringiz ijobat bo'laversin. И sizlardan shu hammangi ila o'g'llarim, qizlarim, aqlarim, cho'liqlarim, sizlardan shu men yaxshi tilagan yaxshilik berishini Xudodan tilayman. Xudoyim shu bizlarni baxtimizga sizlar omon bo'lasizlar. Hamma shunga kelib yetib, bizlarni yaxshi kunlarimizga tabriklab kelish sizlarga nasib etavergan Xudoyim. Boshqa ne aytman? Umringda shunaqa uzoq umr tilayman. Bu yerda geldiyse olmay gitmedim. Qolaversa, shu an'anani tashkillashtirgan ma'lum odam. Ben bilmem yok, ben bilmem. Shu odamga o'z minnatdorchiligimni alohida bildiraman. Mekanı Qolaversa, shu xizmatda turgan yigitlarimga Rahmat. Jonlari sog' bo'lsin. Baribir ular. Baribir ular bu shu karvonning gelilar sistemasida Rahmet sağ ol. eng umuzi bor. Yo'l boshlab berishi kerak. Rahmat. Xudoyim sana shu menga ma tilagan erkimni, shu o'zimni qarindoshlarimni tilagan tilaklar sam shu tilakni tilayman biz ham. Shu yoshlarga Çoluklu oturursun. Sapıdanlar, öteye gidip altına kaçanlar, herhalde tuttu. Tuttu. Qolaversa, shu xizmatdagi videochi og'amizga, o'quvchilar ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat. Rahmat, rahmat kelsin. Tabrikimiz, umringiz uzoq bo'lsin. Shu 150 yashagandan gap tavba o'tmoq nasib etsin. Shu enam yoningizda tursin shu vaqtdan. Shu YouTube'da sizdan Sherzodbek Rajabov YouTube kanalimiz bor. Instagramda Sherzodbek Rajabov deb chiqadi. Bemalol kuzataverasizlar. Xorazmcha qo'shiqlar bilan davom etamiz. Onaxonlarni davradak o'tamiz. Qani, marhamat, o'ynab kelamiz. Shunda bir singlimiz qolibdi. Bir yaxshi yana eshitamiz. Atamni tabriklayman. 100 yoshga kirsin otam. Rahmat, rahmat aytganingiz. O'ynab tushiramiz, qani, marhamat. Xorazmcha qo'shiqlar bilan o'ynab tushiramiz. Qani, qani. O'ynab tushiramiz. Sochlar. Qoshlarini yayib kuz keladi, labi bor yuzlari qirmiz keladi. Sochlarini yayib kuz keladi, labi bor yuzlari qirmiz keladi. Qani, o'ynab tushamiz. Qani. Gece gündüz gözüm giren yoluna, bazen ayran rengi oyuna. Gece gündüz gözüm giren yoluna, bazen ayran rengi oyuna. Kıynalanı kıyın koptu koluna, köyümle dallanan şu kız geledi. Kıynalanı yapıp koptu koluna, köyümle dallanan şu kız geledi. Saçlarını yayın şu kız geledi, lebi var yüzleri kırmızı geledi. Saçlarını yayın şu kız geledi, lebi var yüzleri kırmızı geledi. Davam edemiz. Kavuyla açıyoruz.